Muvaffaqiyat bu ishtiyoqni yo'qotmasdan qayta-qayta mag'lub bo'lish qobiliyatidir. Harri Maguire. Kuchlilar, kuchsizlar va muvaffaqiyat yo'llari. Hayotimiz davomida mana shu mavzularda juda ham ko'p statuslar o'qigan bo'lsak ajab emas. Hayotida keskin burilish qilib mo'jiza yaratganlar haqida filmlar tomosha qilganmiz va shu tariqa bizning tasavvurlar chegaramiz kengayib boravergan. Hali ham tasavvurlar chegarasida to'siqlari bor inson uchun mana shu videoni tayyorlashga qaror qildim. Yaqindagina futbol ommasida shov-shuv ko'targan bir jamoa haqida gaplashamiz. Luton Town APLda. O'zi bu qanday jamoa va ularning nega Premier Ligaga chiqishi bunchalik ko'p shov-shuvlarga sabab bo'lmoqda? Shularning barchasi haqida avval boshdan so'zlab beraman. Luton Town 1885-yilning 11-aprelda tashkil topgan juda qadimiy klub hisoblanadi. Klub Londonning asosiy gigantlari Chelsea va Arsenaldan ham avval vujudga kelgan. Mazkur jamoa birinchilardan bo'lib futbolchilarga pul to'lashi bilan tanilgan. Luton Townning laqabi shlyapachilar va bu bejizga emas. Bedfordshire o'zining shlyapalar bilan mashhur va ushbu bosh kiyimni klub logosida ham ko'rishimiz mumkin. Luton Town tarixi yorqin lahzalarga va kichik bo'lsa-da muvaffaqiyatlarga boy. Bu klub hech qachon hozirgi formatdagi Premier Ligada o'ynamagan bo'lsa ham, 16 mavsumni elit divizionlarda o'tkazgan. Jamoaning eng yaxshi ko'rsatkichi 1986-1987-yilgi mavsum Angliya chempionatida 7-o'rin. Shuningdek, 1897-1898-yilgi mavsum Birlashgan Liga chempionligini qo'lga kiritgan. Eng qimmat sotuv 2019-yilda amalga oshgan. Ular James Justinni Leicesterga 6.7 million evroga sotadi. Ularning o'zlari sotib olgan eng qimmat futbolchi bu Carlton Morris. Klub uni o'tgan yozda 2 million evroga sotib oldi. Jamoaning umumiy qiymati 35.85 million evroni tashkil qiladi. Solishtiruv uchun yaqindagina APLni tark etgan va yakuniga yetgan mavsum Premier Ligada 20-o'rinni qo'lga kiritgan Southampton klubi futbolchilarining transfer qiymati 416 million evroni tashkil qiladi. Shuningdek, bu borada anchagina kamtarona bo'lgan Bournemouth ham Luton Town'dan 8 barobar qimmatroq ekan. Klubning asosiy pul manbai grand jamoalarga o'z futbolchilarini sotish bo'lgan. Ayniqsa asr avvalda ular ushbu ishni o'z biznesiga aylantirib ulgurganda. Shunda ham ular moliyaviy qiyinchiliklardan qutula olmadi. 2007-2008-yilgi mavsumni Luton Town Angliyaning 4-divizionida boshlaydi va hujjatlardagi moliyaviy firibgarlik uchun 10 ochko jarimaga tortiladi. Liga 2-da raqobat jiddiy. Hattoki 4-divizionda ham raqobat jiddiy. Bunday jarima ularning yuqoriga ko'tarilishi uchun sezilarli ta'sir qiladi. Vaziyat pul bilan bog'liq muammolar, ishdan bo'shatish va aslida bankrotlik bilan murakkablashganda taraqqiyot haqida gapirib bo'lmaydi. Tashqi boshqaruv joriy etildi. Klubni to'liq tugatish haqida gap bordi. Rahbariyat loyiha uchun kurashmadi. Aksincha o'zini qutqardi va bu yana bir sanksiyaga olib keldi. Luton 2008-2009-yilgi mavsumni -30 ochko bilan boshladi. Bu futbol tarixidagi rekord natija hisoblanadi. -30 ochko bu juda katta yo'qotish. Shu tariqa klub 5-divizionga tushib ketdi. Qattiq tushdi, lekin sinmadi. Luton Town'ni sindirish bandasiga emas ekan. Keyingi 5 yil davomida Luton John Steele jamoaga qo'shilmaguncha 5-divizionda o'ynadi. U klubni 2-ligaga qaytardi. 2013-2014-yilgi mavsum yakunlariga ko'ra Luton eng yaqin ta'qibchisidan 19 ochko oldinda bo'ldi va milliy liga g'olibiga aylandi. Keyin esa Steele o'rnini Welsic Nathan Jones egalladi. Klub yutuqlarining salmoqli qismi uning davriga to'g'ri keladi. Jamoaning 5-ligadan Premier Ligagacha bo'lgan progressiv yo'li quyidagicha ko'rinish olgan. 2013-2014-yilgi mavsum milliy ligada g'olib chiqadi va 2-ligaga yo'l oladi. 2016-2017-yilgi mavsum 1-ligaga chiqish uchun play-offning yarim finalida Blackpoolga mag'lub bo'ladi. 2017-2018-yilgi mavsum 1-ligaga ko'tariladi. 2018-2019-yilgi mavsum liga g'olibi sifatida championshipga yo'l oladi. 2021-2022-yilgi mavsum Premier Ligaga chiqish uchun play-off o'yinida Huddersfieldga yutqazib qo'yadi. 2022-2023-yilgi mavsum play-offda g'alaba qozonadi va Premier Liga yo'llanmasiga ega chiqadi. 1905-yildan beri Luton 10 ming kishini o'z bag'riga sig'dira oladigan Kenilworth Road stadionida o'ynaydi va bu shubhasiz APLning keyingi mavsumdagi eng yomon stadioni. Eskirgani uchun emas, balki ma'lum bir xavfsizlik talablariga javob bera olmasligi uchun. Masalan, tribunalardan biriga kirish turar joy binosi orqali, ikkinchisiga esa turar joy binolari va mahalliy aholining ichki bog'lari o'rtasida joylashgan eski metal zinapoyalar orqali amalga oshiriladi. Aytgancha, oddiy aholi bundan yetarlicha aziyat chekmoqda. Derazalar singan,
hovlilar ifloslangan va ularning tinch yashashi qiyin masala. Premier Liga atrofidagi shov-shuvlarni hisobga olsak, bu odamlar uchun eng yomoni hali oldinda. Klub APLga chiqqan uchun qandaydir yo'l bilan arenani kerakli darajaga olib chiqishi kerak. Bu turli hisob-kitoblarga ko'ra 10 million funt sterlinggacha bo'lgan mablag'ni oladi. Asosiysi bu ishlar yangi mavsum avvaliga qadar bitishi lozim. 2024-yilda Luton Town o'zining yangi uy stadioni Power Court'ni qurib bitirish ishlarini yakunlashi kerak. Charchagan aholi uchun bu stadion qulaylik desam adashmagan bo'laman. Lekin mana shu stadion qurib bitilgunga qadar Luton Town jamoasi APLdan uchib ketmasa bo'ldi. Ana o'zbek maqoli bor-ku, kambag'alning og'zi toshni. Xullasda. Britaniya kichik klublarining muxlislari ko'p hollarda juda tajovuzkor bo'ladi. Misol tariqasida Luton Town ishqibozlari ham nostandart hamda g'aroyib xatti-harakatlari bilan ajralib turadi. Mana shunday o'ta qitmirona xatti-harakatlardan biri haqida hozir so'zlab beraman. Sunderland bilan chempionat play-offining javob uchrashuvida muxlislardan biri Ama Diallo'ga hujum qildi. Top maydondan tashqariga chiqdi. Futbolchi topni o'yinga kiritishga ketayotgan payt tribunadagi odam ivorlik futbolchini ushlab olishga harakat qildi. Bu harakat unchalik yaxshi chiqmadi. Keyin uning yonida turgan bir kishi raqib futbolchisining orqa tomoniga zarba berdi. Katta ehtimol bilan bu muxlis o'zining sevimli klubining Premier Ligadagi o'yinlarini stadiondan turib ko'ra olmaydi. Lutonning asosiy jamoaviy dushmani Watford hisoblanadi. Luton Town muxlislari Watford ishqibozlarini umuman xushlamaydilar. Qo'shni Hertfordshire klubi murosasiz geografik dushman. Ko'pincha bu jamoalar o'rtasidagi o'yinlar tartibsizlik bilan tugaydi. Demak, elitada ulardan faqat bittasi o'ynagani ma'qul. Bo'lmasa, APL doirasidagi bu ikki jamoa o'yinlarida ommaviy mushlashuvlar yuzaga kelishi hech gap emas va bu holat APLning statusiga u qadar ham mos kelmaydi. Futbol shov-shuv va ertak nima voqealardan xoli emas va har doim ham siz kutgandek natijalar qayd etilavermaydi. APLga chiqishining o'zi bir mo'jiza bo'lgan klub, yaqindagina APLni tark etgan bir klub singari ertak yaratsa ajab emas. Ay yo'q ayol, endi oshirvoringiz deydiganlarga aytar so'zim. To'g'ri tasdiqladi. Xullas, buguncha siz uchun ataganlarim shular edi. Biz sizga ko'proqni tuhfa etishimiz uchun bizni qo'llab-quvvatlang. Komment yozing, like bosing, negativ bo'lmang. O'zingizni bosing.